Barçaga salam olayım. Etibar merkezimiz bir kadam olduğunda bugün yana kartı yordamıda ham fokusunu amalga oşuramız. Albatta men o'zi kartani aralashtirib chiqaman. Endi diqqat qilinglar. Albatta har doimgidek xohlagan joyimizga stop deymiz. Bu albatta juda effektivni. Boshqacha usulda karta chiqaramiz. Umuman tomoshabin kutilmagan holatda chiqaramiz. Shuning uchun mana shu kartadan qaror bo'lyapti. Endi buni mana ustiga qo'yamiz. Hech qanday nimasi yo'q. Endi bir qat qilinglar. Mana boshdagi karta aynan shu kartaga chiqadi. Xullas bu ozgina murakkabroq. Demak, e'tibor markazingiz bir qadam oldinda obucheniyasini boshlaymiz. Endi bu nimadir istalgan kartada xizmat qilishi mumkin. Misol uchun menda mana bu kartada xizmat qildi, ya'ni yordamchi kart sifatida Joker xizmat qildi. Va bunda nimaga e'tibor berish kerak? Albatta yangi kartada bo'lmasligi kerak, chunki yangi kartada bilinib qoladi. Va men shunda ko'rsataman. Olamizda mana e'tibor bergan bo'lsalaring, bu salgina urinilgan kartada. Misol o'zaro urintiramiz, misol uchun bitta chiziq tortamiz bu yoqqa barmoq bilan, tirnoq bilan, bu tomonga, bu tomonga to'rt tarafidan xuddi nimaga o'xshab urg'unchakka sistemasiga o'xshab, mana bu to'rt tarafdan keyin bu vertikaliga, gorizontaliga, xullas mana shunday qilib chiziq tortib chiqamiz. Va mana bu burchaklarni ham o'zgina bunday chiqamiz. Chiqamiz va bizni albatta kartamiz nimaga ishga tayyor bo'ldi. Va misol uchun mana endi bilmadim kimda qanaqa, lekin Lugoypay nima qilsalaring bu chiqib kelaveradi, boshqa fokuslar ham ishlasalaring bo'ladi. Qarab yana chiqib kelaveradi, aralashtirsak ham o'zi qayerdaligi misol uchun mana ussizda qolib ketdi. Bu kelib chiqaveradi. Endi bizni vazifamiz buni albatta ichkariga qo'yamiz. Aralashtirgan paytda misol ustidan olamiz, ichkariga qo'yamiz. Misol aralashtirdik. Va olamiz mana oldik. Yana ichiga qo'yamiz va bizda bu ichki qismda turadi. Ha, endi tomoshabinga misol uchun ko'rsatamiz. Nima qildik? Sonra u stop deydi. Albatta asosan ko'proq tashishga harakat qilinglar, u sentr asosan sentrroqda u stop desin. Shu mana bu yerda stop deyapti. 5 chiziq chiqyapti. Bu ustida turibdi. Xullasda mana buni ustiga qo'yamiz, xullas buni stop degan kartani va buni mana burnamiz ustidan qo'yamiz. Ustidan qo'ygan payt endi asosiy bizni vazifamiz mana to'xtamizda oldinroqqa cho'zamiz va ikki tarafga qilib ikki tarafni shunday o'tsak o'zi mana 8 o'rna bu tarafga o'zi yiqiladi. Unchalik bilinmaydi nima bo'lganini, shuning uchun sal o'rindan katta qilsalaring eski kartalar bilan bemalol balki u nima bo'lib ketaveradi. Endi bizda yana bir savol tug'iladi. Misol uchun bu ichkariga ham qo'yib oldik, bu ichkariga to'g'ri. Endi qaranglar, misol uchun boryapti, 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 boryapti-da
oxirida u stop deyapti. Ya'ni qo'limizda o'zgina kamchilik bo'ldi, bu yoqda sol 7 chilik bo'lsa, bu yerda ko'p katta bo'lyapti. Endi bu vaziyatdan biz qanday chiqamiz? Bu vaziyatdan misol uchun ustiga qo'ydik va va yana uzoqini olib qo'yamiz. Ya'ni ichkaridan ustiga qo'ygan bo'lsak, yana center qilib, misol uchun ustiga qo'yamiz. Masalan, endi nima qilib buni qanaqa sekretlar nima qilib yana qilsak, yana shu chiqadi. Umuman muammo bo'lmaydi sizlarda. Albatta bu juda chiroyli usul ekan. Misol uchun xohlagan paytim sal o'xshamay qoldi. Sal taraflariga ehtiyot bo'lib diqqat bilan qaranglar, mana bu nima qilayotgan payt ikki barmoq bilan bosib ushlab turinglar, sababi ushlagan payt mana bu orqasi ochilib qolganligi bilinmasligi kerak, shuning uchun qattiq bosish kerak. Xullas, yana mana jokerimiz tarafiga qilyapti, bu bizda qolib ketyapti. Albatta bu juda effektivmi? Xullas, mana shunaqa gaplar, yana men yana bir marta ko'rsatib o'taman. Jokerni qo'yib olamiz. Va ichkariga qo'yamiz. Yana aralashtiramiz. Xullas, bizning jokerimiz ichkarida turibdi. Turganiga ishonch hosil qilamiz. Va sal nima qilamiz? Tashlaymiz. Polaga bitta kastam bo'lib tanlaydi. Bizda ikki bo'lyapti. Va buni ustiga qo'yamiz. Aslida qarabsizki, sal o'zgina ko'p bo'lyapti. Qolasiga buni o'zginasini qo'yamiz ustidan. Va yana nimamizni, qo'qishimizni amalga oshiramiz. Bizda esa hozircha shular. Albatta kanalga obuna bo'linglar, kolokolchikni, qo'ng'iroqchani, xullas podpisatsiya qilib, likelab videolarga endi iltimoslardan bir qo'llavoringlar. Bizni ham kanalimizni ozgina ko'tarilsin. Albatta har xil qo'shiqlar, har xil qo'shiqlar sovg'alar qilishga harakat qilamiz. Albatta kanal ko'tarilgandan keyin hammaga rahmat, sog' omon bo'linglar, ko'rgandan ko'rishguncha.